jin ursin. Endi nima qilaman a? Deya boshini qashib, Ilhom tashqariga chiqdi. Onasining yig'isi uni yana bezovta qilgan edi. Bu gal ham mushtipar ona 4 yildan buyon bedarak bo'lgan o'g'lidan xavotir olib yig'lagan edi. Jamshid 4 yildirki Rossiyada va undan na xat bor, na xabar. Avvaliga qo'ng'iroqlashib, 1-2 so'm jo'natgani ko'yi g'oyib bo'ldi. Yonidagi sheriklari yu, mintaqa qidiruv bo'limi yu, barchasi harakat qildi yu besamar ketdi. Avvaliga daraga chiqar deb barcha yaqinlari xotirjam edi. Ammo o'shanda ham mushtipar ona kechalari tikanga yumalab chiqardi go'yo. Vaqt o'tishi bilan barchaning yuragiga g'ulg'ula tushdi. Qidiruvlar esa kutilgan natija bermadi. Jamshid 28 yoshda edi o'shanda. Uyida guldek ayoli va 2 nafar shirintoy o'g'illari ham uning ortidan mo'ltirabgina qolgan edi. 4 yildan keyin ular ulg'ayishib, hatto katta o'g'li maktabga ham borishga ulgurgan edi. Ayoli chiqmagan jondan umid deb Jamshidni kutar edi. Shu tarzda kunlar bir-birini quvlab o'tar edi. Ilhom onasi, kelini va jiyanchalarining ma'yus ko'zlariga boqib, ukasining qayerlarda ekanini o'ylab qayg'urardi. U erkak, ya'ni uyning ustini yurgandirdi deb ularni qancha yupatmasin, bar-bir ichidan yolg'iz jigarining bedarakligidan ichi muzlardi. Ona esa saharlab joynamoz ustida uzundan-uzun duolar qilar, qo'llaridagi titrab turgan qator tasbih toshlari bu ko'z yoshlarini o'z bog'ichlariga guvoh bo'ladigandek ilib olishardi. Qo'l yuzga borib duo tortilganida Jamshidning ayoli ham qaynonasiga bildirmasdan ko'z yoshi ila amin, aytganingiz kelsin oyijon, deya zorlanardi. Mana 4 yildirki bu 2 munis ayol kunu tunlarini shu tariqa o'tkazardi. Ayni xazon rezgi kunlarining boshlari sentyabr oyida Ilhom pishib yetilgan anor, sliva, nok kabi mevalarni terib bozorga olib borar. Uyda esa 2 kelin, qaynona murabbolar tayyorlardi. Bugun ham Ilhom 2 jiyani va o'zining yolg'iz o'g'li bilan bog'dan nok terayotgan edi. Jamshidning ayoli tayyor bo'lgan xamirni yoyar, Ilhomning ayoli esa tandirga olov yoqib o'tirardi. Mushtipar ona esa qo'lida igna ip bilan bu yil yana Jamshidjon o'g'li uchun issiqqina paxtadan chopon qavib o'tirardi. 4 yildirki har qahraton qish oldidan onaxon bedarak o'g'li Jamshid uchun chopon qaviydi. Kelmagach esa kuyovlari yoki jiyanlariga berib yuborardi. Ilhom esa, ona, o'zingizni qiynamang, qo'ying shu choponni, deb aytgisi kelar edi-yu, onasini xafa qilishdan qo'rqardi. Ezilganlarini bo'lak paqirga solinglar, onalaring murabbo tayyorlaydi, deb tushuntirdi Ilhom, daraxt ustidan turib, pastdagi bidir-bidirlashayotgan toychoqlarga qaradi. Xo'p, amaki, deya javob qaytardi Jamshidning allaqachon 2 sinfda o'qiydigan o'g'li. Hoy kelinlar, kim bor? Kelinglar, ipni o'tkazib beringlar ignadan. Ko'zim o'tmayapti, dedi. Aksiga olib hammasi juda band dedi. Aka qarang, kimdir darvozadan kirib keldi, dedi 5 yoshga yetib qolgan Jamshidning kenjatoyi. Mana bularni paqirga sol turmasdan, deya bee'tibor bo'lib ukasiga noklarni ko'rsatdi aka. Eh, bu kelinlar qayerda qoldi ekan-a, deya mushtipar ona o'rnidan qo'zg'almoqchi edi. Kimdir, assalomu alaykum, dedi. Onaxonning butun borlig'i zir titrab ketdi. Judayam issiq va sog'inchli ovoz.
Yo'q, qarib mana, deya sokin bo'ldi. Onajon, deya yana o'sha ovoz yangradi. Yo'q, qarichilik emas bu, deya boshini tik tutib, o'zidan nariroqda turgan Jamshidjonga ko'zi tushdi. Osmonu yer ostin ustun bo'lib ketdi go'yo. Onaxon yo quvonchdan, yo sabr kosasining chin singanidan, yo bor alamining xumoridanmi yig'lab yubordi. Keksaligi-yu bel og'rig'ini unutib o'rnidan shart turgan onaxonni Jamshid qo'lidan tutib turgazdi. Farzandining didori xuddi yana g'oyib bo'ladigandek onaxon o'g'lini mahkam bag'riga bosib turdi. Quvvati ketib, titroqli bo'lib qolgan barmoqlari esa farzandiga bor mehrini berar edi. Manzaradan ogoh kelinlar va Ilhom, ayniqsa Jamshidning farzandlari hayron lol qarab qolishgan edi. Jamshidning ayoli ko'zida yosh ila xonasiga kirib ketdi. E'tiboringiz uchun rahmat.